Bugungi video roligimizda dunyodagi eng yosh onalar haqida sizlarga ma'lumotlarni taqdim etmoqchimiz. Qizig'i shundaki, bu qizlar 12 yoshdan to 5 yoshgacha hali voyaga yetmasdan turib onalik baxtiga muyassar bo'lishdi. Demak, assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Xayrotuz kanali. Biz esa bugungi videoyimizni boshladik. Beshinchi o'rinda britaniyalik bu qiz 12 yoshda onalik baxtiga muyassar bo'ladi. U qiz farzand ko'radi va uning og'irligi 3,125 gramni tashkil etadi. Bu qiz maktabida birga o'qiydigan sinfdoshidan homilador bo'ladi. Sinfdoshlarining yoshi teng bo'lganligi uchun va bir-birlarini sevishganligi uchun yigitga qarshi jinoiy ish ochilmaydi. Hozirda bu 2 yosh oila qurishni rejalashtirishmoqda. Miniyalik millati lo'li bo'lgan bu qiz 11 yoshida o'g'il farzand tug'adi va dunyodagi eng yosh onalardan biriga aylanadi. Eng qizig'i shundaki, Marinaning onasi ham Marinani 12 yoshida dunyoga keltirgan edi. Va Marinaning onasi dunyodagi eng yosh buviga aylandi, ya'ni 24 yoshida buvi bo'ldi. Marina esa kimdan homilador bo'lganini o'zi ham bilmaydi. Uning otasi kimligi hozirgacha noma'lumligicha qolmoqda. 3-o'rinda Kolumbiya davlatida 10 yoshli qizaloq homilador bo'ldi va ko'z yorish paytida ko'p qon yo'qotish natijasida vafot etdi. Shu vaqtgacha chaqaloqning otasi kim ekanligi so'roq ostida qolmoqda va bu qizaloq tug'ilgan Kolumbiya davlatining kichik qishlog'ida katta tortishuvlarga sabab bo'ldi. Ba'zilar u qizni zo'rlangan desalar, ba'zilar esa boshqa narsani aytishmoqda. İkinci orunda Liza. Bu qiz 6 yoshida ona bo'ladi. Oldingi qizaloq 6 yoshida ona bo'ladi. Oldingi qizaloqning homilador ekanligidan hech kim shubha qilmaydi. Lekin Lizaning qorni borgan sari kattarib ketaveradi. Va shundan so'ng doktorlar 6 yoshli qizaloqni homilador ekanligini aniqlaydilar. Eng dahshatlisi shundaki, o'zining 63 yoshli bobosi zo'rlagan bo'lib chiqadi. Liza sog'lom farzandni dunyoga keltiradi, lekin ona yosh bo'lgani sababli doktorlar uni hayotini saqlab qolisha olmaydilar. 1-o'rinda Liniya. Liniya ismli perulik bu qiz 5 yoshida ona bo'ladi va butun dunyodagi eng yosh onaga aylanadi. Oldiniga doktorlar uni homilador ekanligini xayollariga ham keltirishmaydi, lekin qizni tekshirib ko'rishganda uni homilador ekanligini aniqlashadi. Va bu hol doktorlar uchun ham kutilmagan edi. Albatta, 5 yoshli qizni axir kim ham homilador deb o'ylar edi? Menimcha hech kim. Liniya dunyoga sog'lom farzandni dunyoga keltiradi va doktorlar Liniyani o'zini sog'lom holda ham saqlab qolishga erishadi. Liniyaning o'g'li Liniyani 10 yoshgacha opam deb o'ylaydi va u vaqtgacha Liniya uning onasi ekanligini hech kim aytmaydi. Liniya kimdan homilador bo'lgani esa hozircha sirligicha qolmoqda. Mana do'stlar, bugungi video roligimizni ham tomosha qilib bo'ldik. Agarda video sizlarga yoqqan bo'lsa, video ostida bir dona like bosishni unutmang. O'z fikrlaringizni esa kommentariyalarda yozib qoldiring va kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obunani bosib, qo'ng'iroqcha tugmachasini ham yoqib qo'yishni unutmang. Kelgusi videolarda ko'rishguncha do'stlar, hammangizga xayr.